Bugün Markaziy saylov komissiyasining videokonferens aloqa shaklida o'tkaziladigan navbatdagi majlisida 9-chi Surxondaryo okrug komissiya a'zolari ham faol ishtirok etdi. Majlisda O'zbekiston Respublikasining referendumda xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillarining akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi. Yig'ilishda joriy yilning 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumga sanoqli kunlar qolganini ta'kidlandi. Markaziy saylov komissiyasi muhim siyosiy tadbirning ochiq va oshkora o'tkazilishini ta'minlash uchun xorijlik kuzatuvchilar, xorijlik hamda mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazishga alohida e'tibor qaratilgani qayd etildi. Majlisda bir guruh chet ellik kuzatuvchilar, xorijlik va mahalliy ommaviy axborot vositalari xodimlari akkreditatsiyadan o'tkazildi. Hududlardagi okrug uchastka komissiya a'zolarining referendum kunigacha bo'lgan davrda amalga oshirgan ishlari alohida e'tibor qaratildi. Bo'lib o'tgan majlisda asosiy e'tibor referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq bo'lgan davlat tashkilotlarining vazifalariga asosiy e'tibor qaratildi va bugun o'sha referendumda ishtirok etadigan kuzatuvchilarning, ommaviy axborot vositalari vakillarining ham akkreditatsiya masalasi ko'rib chiqildi va muhokama etildi. Biz ham aynan okrugimizda Surxondaryo viloyati o'sha referendum o'tkazish okrug komissiyasida referendumga tayyorgarlik ko'rish bilan bog'liq bo'lgan masalalar muhokama qilindi va mavjud vazifalar belgilab olindi. Majlis yakunida okrug komissiya a'zolari O'zbekiston Respublikasining referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni yuqori saviyada o'tkazish bo'yicha uchastka komissiyalarda amalga oshirilayotgan ishlarni tahlil qilinib, vazifalar belgilab olindi.